Assalomu alaykum. Ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi Prezident, ijod, ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlariga 2024-2025 o'quv yili uchun o'quvchilar qabuli to'g'risida ma'lumot. Ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tizimida bugungi kunda 14 ta Prezident maktabi, 9 ta ijod maktabi hamda 182 ta ixtisoslashtirilgan maktab faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Ushbu maktablarga o'quvchilar qabuli O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2023 yil 27 maydagi 214 sonli qarori bilan tasdiqlangan nizomlar asosida tashkil etiladi. 2024-2025 o'quv yili uchun agentlik tizimidagi maktablarga o'quvchilar hujjatlarini qabul qilish hamda kirish imtihonlarini tashkil etish bo'yicha Vazirlar Mahkamasining joriy yildagi tegishli yig'ilish bayoni tasdiqlandi. Bunga ko'ra maktablarga hujjatlar qabuli joriy yilning iyun oyida hamda kirish imtihonlari iyul oyida o'tkazilishi rejalashtirilgan. Prezident maktablariga o'quvchilar belgilangan yillik qabul kvotasi doirasida 2 ta sinfga har bir xil 12 nafardan jami 24 nafar o'quvchi hamda ijod va ixtisoslashtirilgan maktablariga agentlik tomonidan belgilangan kvota doirasida o'quvchilar qabul qilinadi. Agentlik tizimidagi maktablarga o'quvchilarning ota-onalari yoki qonuniy vakillari tomonidan quyidagi hujjatlar onlayn shaklda agentlikning rasmiy veb-sayti ariza.pima.uz orqali topshiriladi. O'quvchilarning tegishli o'quv yili natijasiga ko'ra baholar tabelining maktab direktori tomonidan tasdiqlangan nusxasi, imtihon ruxsatnomasini shakllantirish jarayonida foydalanish uchun o'quvchilarning oxirgi 2 oy davomida tushgan fotosurati, o'quvchilarning tug'ilganlik haqidagi guvohnomasi va ularning ota-onasi yoki qonuniy vakili fuqarolik pasporti ma'lumotlari, bog'lanish uchun mobil telefon raqamlari, hujjat topshirish jarayonida o'quvchilarning ota-onasi yoki qonuniy vakili kirish imtihonlari shartlari va talablari bilan tanishganligi to'g'risidagi onlayn ofertani tasdiqlaydi. O'quvchilar Prezident maktabi hamda ixtisoslashtirilgan maktablariga hujjat topshirish jarayonida ularga ixtiyoriy ravishda o'z hududidagi ixtisoslashtirilgan maktablardan birini qo'shimcha tanlash imkoniyati beriladi. Bunda Prezident maktabi kirish imtihonining 2-chi bosqichidan muvaffaqiyatli ishtirok etib, o'qishga kira olmagan o'quvchilar hududdagi o'zi tanlagan ixtisoslashtirilgan maktabiga belgilangan kvota doirasida to'plagan ballari ketma-ketligi bo'yicha imtihonsiz qabul qilinadi. Bunda kvota doirasidan oshib ketsa imtiyoz qo'llanilmaydi. Shuningdek, ro'yxatda agentlik tomonidan tasdiqlangan xalqaro, mintaqaviy yoki asosiy fan olimpiadalarining 3-chi viloyat bosqichi yoki unga tenglashtirilgan bosqichida matematika, informatika, fizika, kimyo, biologiya fanlaridan g'olib va sovrindor bo'lib 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinni egallagan umumiy o'rta, o'rta maxsus va boshlang'ich professional ta'lim tashkilotlari o'quvchilari o'zi ta'lim oladigan hududdagi ixtisoslashtirilgan maktablarga qabul kvotasi doirasida kirish imtihonisiz qabul qilinadi. Bundan tashqari o'quvchilar Muhammad al-Xorazmiy nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabining 5 sinfiga hamda Abu Ali ibn Sino va Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashtirilgan maktablarning 7 sinfiga ham alohida hujjat topshirishlari mumkin. Joriy o'quv yilida Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Andijon va Samarqand viloyatlarida Muhammad al-Xorazmiy nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabning filiallari tashkil etildi. Ushbu maktablarga 2024-2025 o'quv yili uchun faqat shu hududning o'quvchilari hujjat topshiradilar. Bu kabi maktablar kelgusi yillarda bosqichma-bosqich qolgan barcha hududlarda tashkil etilishi rejalashtirilgan. Prezident maktablariga umumiy o'rta ta'lim muassasalarining 4-chi sinf bitiruvchilari orasidan qobiliyatli va iqtidorli baholar tabeli asosida matematika va tabiatshunoslik fanlaridan o'quv yilini a'lo, ya'ni 5 bahoga tamomlagan o'quvchilarning hujjatlari qabul qilinadi. Ijod, ixtisoslashtirilgan maktablarga hujjat topshirish jarayonida baholar tabelida a'lo baholarning bo'lishi talab etilmaydi. O'quvchilar faqat ta'lim olayotgan maktabining hududidagi, ya'ni viloyatidagi Prezident maktabi hamda ixtisoslashtirilgan maktablarga hujjat topshirishlari mumkin. Prezident maktablarining kirish imtihonlari 2 bosqichda quyidagi fanlardan o'tkaziladi. 1-chi bosqich matematika fanidan jami 30 ta test shaklida o'tkaziladi. 1-chi bosqich natijasiga ko'ra qabul kvotasida belgilangan har bir o'ringa 20 nafar hisobidan har bir maktabda jami 480 nafar maksimal ball to'plagan o'quvchilarga 2-chi bosqichda ishtirok etishga ruxsat etiladi.
İkinci bosqich kirish imtihonlari quyidagi fanlardan test shaklida o'tkaziladi. Matematika fanidan tanqidiy fikrlash va muammoni yechish bo'yicha 40 ta test, ingliz tili fanidan grammatika va matn bilan ishlash bo'yicha 40 ta test savollari. İxtisoslashtirilgan maktablarning kirish imtihonlari yo'nalishlar bo'yicha bir bosqichda quyidagi fanlardan o'tkaziladi. 5 aniq fanlar yo'nalishi bo'yicha 5-7 sinflar uchun matematika fanidan 30 ta test, ingliz tili fanidan 15 ta, jami 45 ta test. 8-11 sinflar uchun matematika fanidan 20 ta test, fizika fanidan 10 ta test va ingliz tilidan 15 ta test, jami 45 ta test shaklida o'tkaziladi. Tabiiy fanlar yo'nalishi bo'yicha 7 sinflar uchun tabiiy Science fanidan 30 ta test va ingliz tili fanidan 15 ta, jami 45 ta test. 8-11 sinflar uchun biologiya fanidan 10 ta test, kimyo fanidan 20 ta test, ingliz tili fanidan 15 ta, jami 45 ta test shaklida o'tkaziladi. Agentlik tizimidagi tayanch ixtisoslashtirilgan maktablarga kirish imtihonlari bir bosqichda yo'nalishlar bo'yicha quyidagi tartibda o'tkaziladi. Muhammad al-Xorazmiy nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabida axborot texnologiyalari yo'nalishi bo'yicha 5 sinf uchun matematika fanidan 30 ta test, shundan 10 tasi mantiqiy fikrlashga yo'naltirilgan, ingliz tili fanidan 15 ta test, jami 45 ta topshiriq test shaklida o'tkaziladi. Abu Ali ibn Sino nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabida biologiya va kimyo yo'nalishi bo'yicha 7 sinflar uchun tabiiy science fanidan 30 ta test va ingliz tili fanidan 15 ta test, jami 45 ta topshiriq test shaklida o'tkaziladi. Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabida fizika va astronomiya yo'nalishi bo'yicha 7 sinflar uchun matematika fanidan 30 ta test, ingliz tili fanidan 15 ta test, jami 45 ta topshiriq test shaklida o'tkaziladi. Ijod maktablarining kirish imtihonlari davlat tilida, Qoraqalpog'iston Respublikasida Qoraqalpoq tilida. Ishoqxon Ibrat nomidagi ijod maktabida chet tilida 3 bosqichda o'tkaziladi. 1-chi bosqich ijodiy matn yaratish, 2-chi bosqich ijodiy suhbat, 3-chi bosqich ona tili va adabiyot fanidan 20 ta test, ingliz tili fanidan 15 ta test hamda intellektual qobiliyat darajasi bo'yicha 15 ta test, jami 50 ta topshiriqdan iborat test sinovlar shaklida o'tkaziladi. Kirish imtihonlari natijalari prezident maktablarida 1-chi bosqichda imtihon topshirilgan kundan keyin 20 kun ichida, 2-chi bosqichda imtihon topshirilgan kundan keyin 30 kun ichida, ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarida imtihon topshirilgan kundan keyin 20 kun ichida agentlikning rasmiy veb-saytlarida e'lon qilinadi. E'tiboringiz uchun rahmat.